Mana videoni 3-qismi. Sizlarga va'da beriyordum. Satil qo'yaman deb. Buni o'rniga mana uzunligi. Lekin og'ir temir. Buni zubla deydi. Katta kundani yoradi bular. Mana. Lekin bu yomon og'ir temirlar. Ko'tarib ko'rdim. Mana endi mana shuni hozir qo'limga qo'yaman. Mana temir. Mana yordamchi ketib qolgan, yordamchi yo'q. Mana bir tomonni bosib ketyapti, ko'ryapsizmi? Hozir to'g'rilaymiz mana. Tomosha qilingizlar, temir. Mana. Mana. Mana temir qo'zg'alyapti. Mana. Temir aynalayapti. Mana. Lekin yomon og'ir. Satilni o'rniga qo'ydim shu temirni, ko'ringizlar. Mana. O'zlaringiz tomosha qilingizlar mana. Bu haqiqat bu. Bu yerda hech nima yo'q bu yerda. Qo'llarim mana to'g'ri turibdi, barmoqlarim mana. Ko'ryapsizlaringizmi? Mana. Mana. Bir tomoni yalpoqda, buni tez keladi. Mana endi orqaga ko'tariladi. Mana ko'tarilyapti asosan. Hali ham yuragimda yashar o'sha damlar. Qo'limda hech narsa yo'q edi o'shanda. Orzular katta edi. Mana ko'tarilyapti asosan. Qarangizlar, mana qo'limni ko'tardim men. Do'nga. Ochilmadi hech. Lekin og'ir lekin. Mana. Boshqa tayanch yo'q edi. Mana. Barmog'im to'g'ri turibdi. Mana. Endi oldinga harakat bo'ladi. Mana barmog'imga qadab turibdi mana, ko'ringizlar. Mana oldinga yana harakat. Kulib yashayman yashirib. Mana qo'lim to'g'ri turibdi mana. Mana. Juda yomon og'ir ekan, lekin zubla mana. Mana. Hozir yana harakatda bo'ladi. Mana. Kaftimga kelib qoldi. Mana harakat qilyapti, qarangizlar mana. Mana. Chiqaman deb. Mana qarang, qarangizlar. Oh. Yana oldinga qarab yuradi hozir. Mana Sashaka qo'limni qo'ydim hozir mana. Mana harakatni boshlayapti. Mana qo'lim tekis. Kaftimga kelib qadaldi. Mana ko'ringizlar. Hozir oldinga yuradi hozir. Kaftimga ham chiqaraman, lekin qo'lim og'rib qoladi. Mana tezlashib ketdi. Mana endi oldinga yuradi. Qo'lim og'rib qoldi. Ancha og'ir temir bu. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana. Temirni qimirlatib ko'rsatyapman mana. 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 Siljimaydi. Hozir qo'limni qo'yay. Mana. Bugun ham kurashyapman jim bu hayotda. Bir kun yetaman Mana boshlayapti. orzularimga. Mana. Ko'tarilyapti, mana qarangizlar. Bu o'zim sezaman-da men mana qo'lda seziladi buni. Aksincha, Mana hozir kuchli kuchayadi bu. meni. Tortadi. Mana. Mana kaftimga keldi. Mana. Qarangizlar, qarangizlar, tomosha qilingizlar. Mana o'zi qaltirab tashladi temirni. Mana kaftimga keldi. Mana kaftimdan chiqib kelyapti mana qarangizlar. Mana Bahorim meni. hozir uradi mana uryapti temirni. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana qaltiratib tashlayapti temirni mana. Ketdi sekin. Hozir mana mana kaftimda turibdi. Mana hozir bu yoqqa ko'tariladi oldinga qarangizlar. Mana Sevgim meni. mana. Bu yoqqa tushib ketmasa bo'lsa bo'ldi. Iloji bo'lsa oldinga harakat qildirishim kerak buni. Oldinga yursa yaxshi bo'ladi. Bu yerda Yo'llar ayrildi. narsalar bor. Yurak ham charchar. Mana oldinga yuradi, mana tomosha qilingizlar. Ba'zan kechalar Mana faqirni o'rniga ko'rsatdim mana. sokin xonamda jim o'tirib, agar qaytsa o'sha kunlar deyman. Mana. Mana qimlatamiz temir, yurmaydi temir. Qaytmaydi Mana. u Mana. sevgi yurakda Mana. qoldi. Birodarlar, aka-ukalar, qo'llarim og'rib ketdi. So'zlar Bu o'zi bo'lmaydi temirni aylantirishni qo'lda. Hozir u yoqqa tuzaydi. Mana qiyshayib ketdi temir. Ko'rdingizmi? Hozir shunday yuradi, mana qarangizlar. Mana qiyshiq turibdi. Bir tomonga oqib ketdi. Qarang, shunday yuradi hozir. Nasib bo'ldi. Mana Kech qolgan hozir to'g'rilaymiz. yuragimda Mana ikkinchisi ham turibdi bu yerda. Mana men sevgan buni ikkinchi videoda chiqarib ko'rsataman. Hozir qo'lim og'rib qoldi.